birodarlarimizdan ba'zilari din xizmatida yurishsa boshqa birodarlar kofir va fosiqlarning <coughs> xabariga tayanib ularga tuhmat qilishadi lekin o'zlari din xizmatini qilishmaydi shundaylarga nasihat qilsangiz bismillah vassalotu vassallam ala hozirgi kunda shunday bir vaqtda yashayapmizki bu avvalambor o'zimga ham hammamizga bir eslatma bu odam shu eshitgan narsasini o'ylab o'ylamasdan gapiraveradi yomon gumon qilishlik ulamolarga nisbatan yomon gumon qilishlik bu odam o'zi bilmagan holatda shaytonga xizmat qilib qo'yayotganligini odam bilmay qoladi mana bu narsa o'zi asli shaytonni eng katta shaytonni arqonlaridan biri ulamolarni odamlarni ko'zida yomon ko'rsatish bu narsa dastlab havorijlarda boshlandiki sahobalarni kofir deb chiqdi undan keyin ulardan shiyalarga o'tdi shiyalar bular unaqa bunaqa deb turib sahobalarni kofir dedi shiyalar qancha sahobalar bir besh oltita sahobiy qoldi qolganlarini hammasini kofir bular haqni nima qilgan lekin o'zlaricha bir yaxshi bir ma'noni o'zlarini oldiga bir devor qilib turib qo'ygan masalan shiyalar o'zlarini oldiga ahli baytni muhabbati degan narsani qo'ygan agar shiyalarga birov bir narsa desa sen ahli baytni yomon ko'rasanmi sen ahli bayt uchun qilyapsan sen ham o'shalardan ekansan sen o'sha ahli baytga dushmanlardan ekansan deb o'zlarini yomon g'arazlik bo'lgan bir mafkurasiga bitta albatta bir yaxshi narsani oldiga to'siq qilib qo'ygan shiyalar ahli baytni muhabbatini qo'ygan havorijlar hukm ollohniki degan narsani qo'ygan birov ularga teskari chiqsa sen ollohni hukmini xohlamaydigan kofir sen ekansanda tog'utga qo'l beradigan deb turib unga dashnom berishgan o'zlarini oldiga ollohni hukmi bilan hukm qilishlik degan narsani qo'ygan qaysi olimlar qaysi sahobalar ollohni hukmi bilan hukm qilmaymiz degan mana xovorijlar sahobalarni kofir deb chiqqan shiyalar sahobalarni kofir deb chiqqan qaysi adashgan toifani oling o'zlarini oldiga bitta solih bir narsani shior qilib ko'tarib o'shani orqasida turib uh, musulmonlarga o'qotgan mana bu narsa hozirgi kungacha shu narsa davom etib kelyapti qaysi bir botil aqidani gapirayotgan noto'g'ri narsani aytayotgan odamni ko'ring o'shani o'zini oldida bitta o'zicha o'zi dinni g'amini yeydigan undan boshqa odam dinni g'amida qolmagan haqni gapirmasam men nima qilay mendan boshqa odam gapirmayapti men gapiramanda olim bo'lsa bo'ptida o'qigan bo'lsa bo'ptida deb turib o'zini bir e'tiqodli ko'rsatgan kishi bo'ladida lekin qilayotgan ishini qarasangiz shariat mezonini hech qaysiga to'g'ri kelmaydi o'shaning uchun ham inson modomiki din haqida gapirayotgan odam birinchidan dinni savobitlarini da'vat usullarini yaxshi bilishi kerak odam agar da'vat usullarini yaxshi bilmasdan turib bu maydonga chiqqan bu minbarga odam chiqqan odam bo'layotgan bo'lsa juda ko'p joylarda u odam pand yeydi o'zi o'zi zarba yeydi odamni mayli shu dunyoda odamlar uni nima qiladi haqoratlasin boshqa hammasiga chap berishligi mumkin yoki u odam hech kimni gapiga e'tibor bermaydigan juda e, ya'ni gapga umuman ta'sirlanmaydigan odam bo'lishi ham mumkin o'tib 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 ketaveradi lekin oxirat bor oldida odamda mana bu narsada insonni haqqimi yo'qmi ko'p takror aytamiz masalan oq holat kiygan odam doktorga aylanib qolavermaydi kim oq holat kiysa bo'ldi doktor bo'lib qoldi degani emas bu shuning uchun ham kim masalan bu ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lsa bo'ldi o'sha odam dindan gapiraverishlikka haqqi sobit bo'ldi degani emas bu ollohdan taqvo qilaylik bu narsada gapirishlikda odam usul savobitlardan chiqmagan holatda gapirish kerak bu ochiq ekan gapimni hamma eshityapti degani bu uni gapiga yoki qanchadir odam layk bosayotgandir qancha odam buncha meni gapimni kuzatishlik bo'libdi e, degan narsalar odamni g'ururlantirmaslik kerak bu narsalarni hammasini javobi bor la taqfu ilm alloh taolo aytadiki sen ilming yo'q bo'lgan narsani gapirmagin degan quloq ko'z va qalblar qiyomat kunida so'ralinadi har bir odam gapirgan gapida gâpı so'ralinadi biz odamlar haqida gapirgan gaplarimizdan so'ralamiz odamlarni ichida eng sarasi bo'lib ham ulamolar haqida biz tilimizni tiyishimiz kerak ulamolarni go'shtlari zaharli bo'ladi degan ulamolar odam ulamolarni uh, gaplari borki olimlarni go'shti zaharli bo'ladi agar uni yegan odam zaharlanadi degan odam g'iybat qilib odamlarni go'shtini yeb chaynab o'rganib qolgan odam farqi yo'q uni oldiga kimni go'shti ki kelsa chaynab ketaveradi o'sha şey orada bilmay olimni go'shtini ham chaynab qo'ysa bu odam zaharlanadi bu odam fitnaga tushadi shuning uchun ham biz tilimizni tiyishimiz kerak ozroq bo'lsa ham qarashimiz kerak biz ijtimoiy tarmoqlarda gapirsak hamma bizni gapimizni olqishlab yo qancha odam bizga og'zimizga qarab o'tirganligi bizga bu narsa ha shu demak men to'g'ri qilyapman ekan deb o'ylab qolmasligimiz kerak har bir gapni har bir ishni savol javobi bor bu qilinayotgan bu din haqida gapirilayotgan din ishini juda katta mas'uliyati bor shuning uchun ham biz o'zimizni qadrimizni bilishimiz kerak men shu narsaga loyiqmanmi loyiq emasmanmi agarchi odam bir narsani o'zi qilayotgan bo'lsa ham eng katta mana shu bizda kamchiliklardan biri bir odam o'zi bir solih ishni qilayotgan bo'lsa masalan da'vat kursida o'tirgan kishi yoki boshqa bir diniy bir xizmatni qilyapman degan odam boshqalarga haligi uh, mensimaslik nazari bilan qarash uh, ya'ni bir nimasi kasalligi bor mana bu shaytonni eng katta o'sha nayza otadigan joylaridan biri bo'ladi insonga qara sen shu ishni qilyapsan boshqalar qilmayapti uni keyin yozadi gapiradi man palonchilar ham yuribdida endi o'qiganman deb deydi domlaman deb yuribdi deydi hech baloni bilmaydi yo hech narsa qilmaydi o'qimaydi bu qilmaydi xuddiki men qilyapman sen qilmayapsan deganday nazar bilan qaraydi undan ko'ra masalan siz kechasi bilan nafl namozi o'qimangda uxlab ertalab turib ey attang men nafl namozi o'qimadim degan holatingiz yaxshiroq bo'ladi kechasi bilan nafl namozi o'qib chiqib ham uxlab uxlayotgan odamlar ham yotibdida mani men namoz o'qidim deb faxrlanib uyg'onganingizdan ko'ra mana shu ana shu narsani agar yaxshi tushunsak ya'ni bizni oldimizda ko'p ko'p narsalar ochiladi alloh taolo holatimizni isloh qilsin yana ham takror eslatamanki biz ollohdan qo'rqaylik ollohdan taqvo qilaylik e, mo'minlar haqida bir birimizni haqqimizga yaxshi gumonda bo'laylik unisini palonchi bunisini pistonchi deb hammani har yerga surib tashlayverishlik bo'lib ham ahli ilm bo'lgan kishilarni u yoqqa bu yoqqa surib tashlayverishlik ularni nomiga yomon gaplarni gapirishlik Uh, mana bu narsa juda ham katta bir xatarlik narsalarga olib keladi keyin yana bitta asl savobatlardan biri shuki agar sizga bir fosiq bir xabarni olib kelsa uni tekshiring bir qavmga zulm qilib qo'ymasligingizdan oldin alloh taolo buni bizga aytganabatu agar sizlarga bir fosiq xabar olib kelsa uni tekshiringlar sizlar bir odamlarni bilmasdan jarohatlab qo'yib keyin qilgan ishlaringga pushaymon bo'lib o'tirmanglar degan vallohu alam